Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Urganch shahrida, Aeroportskiyda, Sanjar to'yxona yonidan girib kelaverishda, toza posyolkada ishining 150 kvadratli, 100% под ключ, remontdan chiqqan bir qavatli hovli joy sotib qo'yildi. Birgalikda ko'rib o'tamiz. Ko'chamiz keng tushgan, bu yerni yana mashina qo'yish uchun beklab bu garaj hisoblatib qo'yibdilar. Kanalizatsiya shu yerga chiqqan, gaz счётчик larimiz shu yerga o'rnatilgan, свет larni счётчик ham shu yerga o'rnatilgan. Eshigimiz yorma demir, yaxshi sifatli eshik. Bismillah deb video обзор imizni boshlaymiz. Giraverishimiz yine dalan. Oboydan chiqqan uzinasini chap qo'limizda zal joylashgan. Ikki спальный, yon tarafda кухня, yon tarafda otizam bor. Yurtdoshlar, yine потолок larimiz натяжной, освещение lar berilgan, lyustralarimiz qistirilgan, котёл imiz bor, o'rnatilgan. Giraverish qismimiz коробка sheri o'rnatilgan, свет niki, умывальник qo'yilgan, kafel qilingan, registrlarimiz o'rnatilgan. Bir yandan danishaveramiz. Dalanimizni uzinasi 8dan ziyod, buni yana bir 3dan ziyod chiqadi, yurtdoshlar. Yon tarafimizda katta zal joylashgan. Bu yerimiz fonda, потолок larimiz ichida ishlangan, chiroyli qilinib, обзор berilib. Точка miz yaxshi joyda joylashgan. Bu yon tarafda bir katta спальный bor, oynasi tushgan. Bu yonda hozir uyni egalari shu yerda o'tiribdi, kichkina bevak bor ekan. Shuncha aralashtirmayapsizlar, kuzatib bilamiz. Bu yerimiz ham fonda, bu yonimiz oshxona bo'ladi. Кухонный mebellarimiz bor, bu yerimiz ham oboydan chiqqan. Endi ko'rib turganlaringizdek, gaz plitamizni o'tkazilib, fartuqlar qilingan. Кухонный mebellar yana qoladi bular. Bu yon tarafimizda yana bir katta спальный. Котёл ishlab turibdi, issiqqina, gaz, suv, свет lardan muammo yo'q bu yerlarda. Bu yonimiz санузел, 100% kafeldan chiqqan. Aristonlar o'rnatilgan, умывальник lar qo'yilgan. Şimdi ajoyib remontli hovli joy. 150 kvadrat. Bu yon tarafimizda yana shunday otiz bor. Bir shashlik pishiradigan место bor. Bu yon tarafda ko'cha hasatxona, bu yonni кладовка qilib qo'yibdilar. Yurtdoshlar, bahosina keladigan bo'lsak, 560 million so'm. Ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar, layk bosib, do'stlarga berib qo'yasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.